Rivojlanishlar pallasida yashayapmiz. Hayotimizni butkul axborot texnologiyalari egallab olgani inkor etib bo'lmas haqiqat. Har bir soha rivojlanishida axborot texnologiyasi muhim ahamiyatga ega. Biroq bugungi kun yoshlari ongida axborot texnologiyalardan foydalanish ko'nikmasi shakllanmaganligi, ular tomonidan sodir etilayotgan huquqbuzarlik va jinoyatlarda yaqqol namoyon bo'lmoqda. E'tibor qarataylik. Kuzatgan bo'lsangiz, so'nggi vaqtlarda ijtimoiy tarmoqlarda qiziquvchan yoshlar tomonidan turli ko'rinishdagi huquqbuzarliklarni aks ettiruvchi voqeliklar tez-tez uchrab turibdi. Psixologlar bu kabi holatlarning sababi ularning ongida internetdan foydalanish ko'nikmasining shakllanmaganligida deya ta'kidlashmoqda. Tangarning yana bir tomoni bor. Sodir etilgan holatlar tahlili shuni ko'rsatayaptiki, ba'zi yoshlar ommaga tez tanilish, go'yoki barchaning ko'z o'ngida o'zlarini yulduz sifatida namoyon etish maqsadida shu turdagi huquqbuzarliklarga qo'l urayapti. Birgina misol, Mirzobod tumanining Bog'iston mahallasida joylashgan avtomashinalarni yuvish shoxobchasida ishchi bo'lib faoliyat olib borgan 1995-yilda tug'ilgan Hasan Do'stov ichki ishlar xodimlarining xizmat kiyimini kiyib, jamoat joyida yurish-turish odob-axloq qoidasini buzgan holda tanishi voyaga yetmagan Diyorbek bilan nojo'ya xatti-harakatlarni ijtimoiy tarmoqlarga tarqatib yuboradi. Ushbu fuqarolar hozir kunda zudlik bilan aniqlandi. Do'stov Hasan Abdurahimovich O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksining 183-moddasi, ya'ni jumladan mayda bezorilik hamda 209-modda (1) moddasi o'rnatilgan xizmat kiyimini ruxsatsiz belgilanmagan tartibda kiyish tartibini buzganlik to'g'risida ma'muriy javobgarlik to'g'risida huquqbuzarlik sodir etgan deb hisoblanib, mazkur holat yuzasidan to'plangan hujjatlar qonuniy chora ko'rish uchun jinoyat ishlari bo'yicha Mirzobod tuman sudiga yuborildi. Ikki nafar yigitchalarning bu qilmishi sudning qora kursisiga yetakladi. Ushbu holat bo'yicha jinoyat ishlari bo'yicha Mirzobod tuman sudida ochiq sud majlisi o'tkazildi. Sud majlisida sodir etilgan huquqbuzarlik holati tahlil qilinib, ular bu qilmishiga yarasha qonun oldida jazoga tortildi. Huquqbuzar Do'stov Hasan Abdurahim o'g'liga Ma'muriy javobgarlik kodeksining 183-moddasi bilan 8 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin. 209-1 moddasi bilan asosan bazaviy hisoblash miqdorining 2 barobar miqdorida jarima jazosi tayinlansin. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 34-moddasiga asosan Do'stov Hasan Abdurahim o'g'liga 8 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin. Sud hukmiga ko'ra, huquqbuzar Do'stov Hasan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183-209-1 moddalarida nazarda tutilgan huquqbuzarlik sodir etgan deb topilib, ushbu kodeksining 34-moddasiga asosan uzil-kesil 8 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. Uning sherigi voyaga yetmagan Diyorbekning sodir etgan qilmishi Mirzobod tumani hokimiyati huzuridagi voyaga yetmaganlar bilan ishlash komissiyasida ko'rib chiqiladigan bo'ldi. Mashina yuvayotganda shu bola keldi, tanishim Diyorbek degan. Shu mashina yuvayotgan paytda musiqa baland edi. Orqa eshikni ochsam forma turibdi. Shu forma shapkasi bilan kurtkasini kiydim. O'ynagandim, hazillashib. Keyin Diyorbek syomka qiluvdi. O'sha syomkani internetga joylashibdi. Men o'zim bilmasdim, uyimga borib kelguncha kelsam hamma gapiribdi, internetga chiqding, TikTokga deb. Shu kelib so'rasam, Diyor o'zi tashlagan ekan TikTokga, podpischik yig'aman deb. Like yig'aman deb shu ishlarni qildi. Men hozir tariqasida shu ishni qildim. Men bilmasdim syomka qilib TikTokga, ijtimoiy tarmoqlarga joylashtirishni. Shu qilgan ishimdan pushaymonman. Bunaqa holatlar boshqa qaytarilmaydi. Hammadan kechirim so'rayman. Qilgan ishimdan pushaymondaman. Like yig'ish edi maqsadimiz. Qilgan ishimdan pushaymonman, boshqa qaytarilmaydi. Afsus nadomat uchun endi kech. O'ylanmay bosilgan qadamning oxiri voy. Panjara ortidagi bu muddat Hasan Do'stovga qilmishining oqibati nelarga olib kelganini o'ylab ko'rishi uchun bir fursat.